Buxoroda obod qabriston oyligi doirasida viloyat 2-chi sektor rahbari tashabbusi va viloyat hokimi farmoyishi asosida viloyat hududidagi qabristonlar hashar yo'li bilan obodonlashtirildi. Xususan Qorako'l tumani misolida oladigan bo'lsak, tumandagi mavjud 37 ta qabristonlarda obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Har bir qabristonning atrofida yashil hudud tashkil qilindi. Qabristonlar tamajonda eskilari yangilanib, tozalandi, chiqindilardan tozalandi. Har bir hudud bo'yicha ichki yo'lakchalar tashkil qilindi. Buxoro viloyatining Jondor tumanidagi mavjud 100 ga yaqin qabristonlarda ham obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari yuqori darajada amalga oshirilishiga erishildi. Aprel may oylarida Jondor tumanida viloyat prokurori sektori tashabbusi bilan, sektor rahbari tashabbusi bilan va viloyat hokimining 102 sonli farmoyishi ijrosini ta'minlash maqsadida bizning tumanda mavjud barcha qabristonlarda obodonlashtirish ishlari va ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshirildi. Demak, bu ishlar natijasida tuman hududida 92 ta qabriston mavjud bo'lib, ushbu barcha qabristonlarda ziyorat qilish odoblari, qabr odoblari va O'zbekiston Respublikasining dafn etish va dafn ishi to'g'risidagi qonuni ijrosini samarali ta'minlash maqsadida bir qator ishlar amalga oshirildi. Tashlandi holatga kelib qolgan Buxoro shahridagi Tali Asbob qabristonida ham obodonlashtirish ishlari olib borilishi natijasida 120 tonna chiqindi olib chiqilib, 600 tonna shirin tuproq qayta tashlanib, yo'llar shag'allashtirildi. Mazkur savobli ish mohiyati aholiga tushuntirilishi natijasida jamoatchilik asosida 30 million so'mlik homiylik asosidagi obodonlashtirish ishlari tashkil qilinib, mahalla budjetidan 12 million so'm evaziga daraxtlar sotib olindi. Bu kabi ishlar viloyat bo'ylab uyushqoqlik bilan o'tkazildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.